Ben bilmaganim bilmeyemem de yoshligimdan. Surxondaryo viloyati Boysun tumani qanaqa qishloq? Ya, Yuqori Macha, Yuqori Macha qishlog'iga kelganmiz. Hozir mana taniganlar bo'lsa, Rasul ukamiz oldiga keldik. Rasul qandaysan-chi? Charchamayapsan? 7 ga aka. Hozir Rasul katta bo'lib, ancha o'zgarib qoldi. Internetda taniqli gapini aytgan nima edi? Ben bilmaganim bilmeyemem de yoshligimdan. Bilmaganimni bilmayman deb. Birinchi sinfda. Birinchi sinfdamidi? Birinchi sinfda hali sen ishlasan bilmaysan-ku. Birinchi emas, biz hozir ham bilmaymiz. Akalaring hali bilmaydi. O'zing yaxshimisan? Charchamayapsan? Eshagingni minib yuribsan maza qilib. Mana boqib kiyavdim. Nima yangiliklar o'zingda? Yangilik yo'q. Kim bo'lasan kelajakda Xudo xolasa? Endi o'qituvchiman. Nimaga endi o'qituvchi? Mana shu o'qituvchi. Yaqinda ishdan bo'shayman deyapti-da. Nimaga? Nimagaligini o'zidan so'ra. Bu ham bilmaganimda bilmayman deydi-da bu ham bola. Yo'q, qara. O'qituvchi bo'lsang bo'ladi, bola kam bo'ladi-da. Bola ko'p bo'lib ketsa, kasab bo'lasiz. Lekin sen bola 5 qo'yadigan bolasan. Bilmasang ham 5 qo'yish kerak. Nega qilmaysan? Shuncha harakat qil, maylimicha? Sen boshqa ish qil. Men o'ylashimcha, o'qituvchilik qiyin. Dehqon bu chorvachilik Ha bir gaping qiziqarli gaplar chiqqanda, to'g'rimi? charchama. Lekin